Qolsa toparlar, puling yo'qsa sotarlar. Janozamga kelganlar ham moddiyatga qaramlar. Hayot sinov berganda yolg'iz yig'ladik bedarmon. Har tarafga qaradik, ammo topmadik darmon. Azoblarimiz hech kimga bildirmadik, jim yutdik. Soxtalar olamida yolg'iz kuylar kuyladik. Qalbimizni o'zgartirgan o'sha vaqt azob edi. Qabr ustidagi gullar bir kun so'nar, bir kun so'nar. Bu dunyoda pulsizlar dardiga kim quloq solar? Shu qadar sessiz qolgan zamonlarda yo'qotdim izlar. Oynaga qarasam, begona birini ko'rdim o'zim. Sessiz nigohda o'zgarding, dedi u kulib. Zamon naqadar beshafqat, o'zgargan so'zlar emas, insonlar. Hislarim ichimda qanotsiz qush bo'ldi bechora. Nahot kech bildim, sessizlik tanlov emasdi, parchalangan umidning ko'rinmas ko'z yoshi edi. Hayot bizdan olgani hayollarimiz yo umidlarimiz. Har kecha boshni yostiqqa qo'ydik asta qalbimiz. Sof qalbim yerdagi gul kabi ezildi, uzildi. Bu movi dunyoda na rangim, na ifodam bilindi. Shunchaki yo'q bo'ldik, qabr ustidagi gul bo'ldik. Ba'zi narsalardan juda uzoq bo'ldik. Nahot endi kech, ruhini yo'qotganlar uchun endi kech, yo'q umid. O'rtada ruhsiz jasadlar, nahot bular kafansiz. Xiyonat imkonsizliklar bilan kurasharkan inson. Asl xabar shok etuvchi haqiqat edi-ku, inson boy bo'lmasa hech nima qilolmasan. Sevilish nima, sen hatto sevolmaysan. Sen pulsiz kimsan, shunchaki bir kimsan. Bir kun kelar yaratgan zulmatga nur sochar. Vijdonning oxir tarozisida soxta yuzlar yo'q bo'lar. Yarim yo'lda qoldirganlar unutilib ketilar. Yo'llar so'ndi, jonlar ketdi, so'nmas umid qoldi. Zamon naqadar beshafqat, o'zgargan so'zlar emas, insonlar. Hislarim ichimda qanotsiz qush bo'ldi bechora. Nahot kech bildim, sessizlik tanlov emasdi, parchalangan umidning ko'rinmas ko'z yoshi edi.